Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va yurtdoshlarimiz. Bugun 2025 yil 14 dekabr. Haftaning bozor kuni Xorazm tuproq Qala Pitnak qo'y bozorida qo'y qo'chqor narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Shoxli qo'chqorni tizimi ekan. Assalomu alaykum. 5 million so'm ekan shoxli arabi qo'chqorimiz. So'rab olaman hali. Necha so'm? 4,5. Bu so'ramsizlar? Yo'q, bu sotilgan. Sotilgan variant ekan. Bu qo'chqor ham sizgami? 5,5 million so'm ekan bu qo'chqorimiz. Ikkisi bor eng bo'lgan. Birisi gusar, birisi arabi qo'chqorimiz. Buncha so'm, 5,5 bo'lsa necha so'm bitadi endi bu? 5 dan o'tsa beriladi ekan. Bu arabining. Bor, shu. 4,5 qo'shilsa berilamangmi? O'tsa beramiz. Nomerlarni bir qoldirib o'tasizmi? 94 94 dan 851 851 mi? 09 95. 09 95 savdo nasib bersin. Necha so'm bo'ldi bu qo'chqor? 5,5 million so'm ekan qo'chqorimiz. Necha dish bu? Necha dish? 2 dish, biltirki. 2 dish biltirki qo'chqorimiz. Ishonmaydiganlar uchun nima qaranglar yine. Sara 2 dishi bor. 2 dish bor ekan. Marvangi mal shart emas, qo'chqorlar qo'y. Ah, don edilar shunda siz. Donislar kelmaydi, qarab. Doni salaka. Ava, her sana ekan u deb. So'radilarmi, arsanami? Ava, Necha so'm? 46 ga chiqdilar. 4 million 600 ming so'm berilmabdi. Qo'shsa beriladi endi. 200 so'm qo'shsa ketdi. 200 so'm ustida turibdi ekan. 48 ava. 48 bo'lsa 4 million 800 ming so'm beriladi ekan. Ava. Qo'ylar qo'shmaqa. Qo'shmaqa emas, Bo'ladi. so'yadan yerine keldi. He? 45 yil go'sht bor. Yo'q, qo'ylar qo'shmaqa bo'ladi-ku. Shoxli qo'chqorlar necha so'mdan? 2,5dan. 2,5 million so'mdan ekan shoxli qo'chqorlarimiz. Bir yandan bana 1 milyonluqu bor, 3 milyon. Bola so'raldimi? He? Bola so'raldimi? Ava. Nechadan? 42'de, 22'de. 2 million 200 ming so'mdan so'rabdi bu shoxli qo'chqorlarimiz. Berilmabdi. Ya bir kichkintoylar necha so'm bular? Birisi 1 milyon, birisi 3 milyon. Bo'lsa 1 million ekan, angrikisi 3 million ekan. Bo'ljakini aytdim. Bo'lish bahasi, bo'lish bahasi ekan. Ya bir kichkinasi qo'chqormi, qo'yma? Kichkinasi. Urg'asi ekan bu, yaponiyskiy qo'y. Qonchi. Qancha? 88 dan 510 39 79. 39 79. Arslon ham pitnak sayapir. Xohlashaverasizlar. So'yadigan qo'ylar ham nelar topiladi axang sadaqa. Bo'ldi. Bular necha so'mdan ekan endi? Necha so'mdan ekan bular? Din alasan. Aytaying bir yandan. 3200 so'm. 3200 qo'yma bu qo'chqorma? Qo'y, qo'y. Qo'yimiz 3200 ekan. Bu kichkinasi ne? 2 million so'm. Bu 2 million ekan. Bu qo'chqorlar ham sizlarkimi? Qo'chqorlar boshqa birovniki ekan. 4,5, 5, 4 aytilib turibdi qo'chqorlar. 4,5 5 4 aytilib turibdi ekan. 4 4,5 5 ekan. Hozir ularni ham so'rab o'tamiz. Qo'ylar bola necha so'mdan? 3 million 200 dan bo'lar, kelishiladi. 3 million 200 dan qisir qo'yma bular. Qisir. 3 million 200 dan qisir qo'ylarimiz. Telefon nomerim ham olib qolsinlar kerak. Nomerlarini aytib o'ting. Nomer ham 93 dan 93 dan 717 717 60 98. 60 98. Uylar pitnak qala savdo nasib bersin. Qo'chqor. Qo'chqorlar nima bo'ldi? 3 milliondan, e? 2,5 dan so'ralibdi, berilmabdi. Nomer qaldirasizmi ular? Ayting. 99 dan 379 379 67 82. 67 82 uylar pitnak savdo nasib. Kichkinalari 2,5 milliondan ekan. Birsi qo'chqor ekan, ya bu kattasi ham qo'chqor. Bu katta qo'chqor necha so'm? 3 millionmi bu? So'raldimi hali bu qo'chqorlarim? Nechadan? 2 milliondan so'ralibdi, berilmabdi. Qo'chqorlar. Endi qo'ylarni ko'rib chiqamiz. Qo'ylar necha so'mdan? Bu kichkina bular qo'y ekan. Bular ham 2,5 ha? Shunda 1 2 3 2,5dan ekan ana u qo'chqori, 1 ikkisi qo'y ekan. Urg'och ko'paysa variantidan. Bu qo'ylar so'raldimi hali? Yo'q. Hozircha qo'ylar ham so'ralmoqda. Nomer ham qoldirib o'tasizlarmi? Qaysi? 97 dan 221 38 86. 38 86 ha? Uy neda? Mobil. Fitnaga Ahim boboy savdolarimiz bersin. Qo'chqorlar ne bo'ldi? Assalomu alaykum. Savdolarimiz bersin. 3 million 600 ming so'm bo'libdi bu qo'chqorimiz. Shoxlisi 4,5 million. Shoxlisi 4,5 million so'm bo'libdi. Shoxli qo'chqorimiz. So'raldilarmi bilmam. Yo'q, hali so'ralmadi. Hozircha so'ralmabdi. Necha so'mdan bo'lsa bo'ladi endi bular? Kelishib savdolashib olaveradilar. Bo'lish bahosini hozircha aytmadilar. Telefonlashib nomerlarni qo'yamiz, xudo xohlasa olamiz. Xohlashaverasizlar. Nomeringizni ham ayting. 88 dan 327 327 47 67. 47 67 uylari Karvak Hazari savdolarimizni bersin. Bu 1,5 million so'm ekan. Erkak kesim sen. Bu erkak kes ekan. Ya bu 2 million ekan. Shoxli. Ha, bu urg'och ekan. Urg'ochi kechalarimizdan. So'radilarmi hali bularni? Umid aka? So'radilarmi? Nechadan? Yaxshi, nomer qoldirasizmi? Necha so'mdan bitadi bular? Bo'lish bahosini aytib kelishlar ekan. Dostavkasi ham bor. Dostavka xizmatlari bilan Cho'llar ham bo'lsa lekin. fitnak ichini, ha? Bo'ldi. Nomer ham aytib o'ting. 93 93 917 917 18 16 uylar fitnak turib savdolarimiz bor. Qo'chqorlarimiz 2 dona qo'chqor. Kichkinasi necha so'm? 5,5 million so'm ekan kichkina qo'chqorimiz. Kichkina deganda bilan endi ana yana qaraganda sal kichkinaroq. Kattasining 7 million so'm ekan bu qo'chqorimiz. Bular o'tgan yilgi ming yo bu yilgi ming? Bu bu yilgi ekan. Angirki o'tgan yilgi ekan. Necha so'mdan bo'lsa endi beriladi bular. So'zlarni ham aytasizmi yo aytmaysizmi? Kattani 5 400 ga bermadim. 5 million 400 ga berilmabdi katta qo'chqorimiz. Bisining 4,5 ming, 4,5 million so'm so'ralibdi, bisi berilmabdi. Nomer qoldirmaydi ekanlar. Shundan ham bir e'tiyoz aytib o'taman. Uylari Pitnak Sayapurda. Banisayamda. Adınız kim edi? Adınızdan biri. He? Enver adlari. Sayapurda donishsangiz bo'lsa havolashmay aytadi. Nomer qoldirmaydi ekanlar, lekin o'zlaridan bir ko'rsatma dedilar. Shuni inobatga olgan holda.